Nimaga? Bexga deyapman. Nechinchi yilsan? 2007. Men 2000-yilman. Nima Jumanazar akaga lamassa qilyapsan? Agar yana bir marta lamassa qilsang, yerni tagiga qo'yib qo'yaman. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman? Qo'lingni Aytdim men senga begajar o'tirak dedim. Ikkita bo'lib yasaymizmi? Davay chiqqanmiz, gazini beramiz. Sen belidan ushlaysan. Men jag'iga solaman, o'qadi. Davay. Ketdik. Endi taraf qo'yma. Aytdim men senga tinchgina o'tirak dedim. Qo'rqyapsanmi? Mundoq qilamiz. Ha. Sen oyoqdan ushlaysan. Ha? Men gazoviy kalpidan boshiga uraman, o'qadi. Bo'ldi, jiddamiz endi ketdik, gazini beramiz. Ketdi. Endi qo'yma. Menga Ey, bering! Menga berjapman bola. Menga bering! Nima bir bilan go'shingchi yapsan? Va Jo'rabek, Past bu. nech pul ishlading? Bugun ish zo'r bo'ldi. 1 million 200 ming ishladi. Malades. Ko'rdilaringmi? Qishloqda hali ham piyoda kelyapsanmi? Ha. Shu bugun men senga borku bitta oyoqli bo'lib beraman. Chinni. Aniq, yur. Yur ekonga. Bugunomchi hozir Katinaniki qayerga masjidga keldi? Ey, bir joyingga tig'ayding o'zi mana shu mats keldi. Shu yo'qdimi senga? Ha, ishlamaga shu yo'qdi. San shularni motosikl, motosiklimdan yo'q qiyaraman. Mani kimligimni bilmabsan. Shu Samarqanddan Jizzaxga kelishim shart edi. Mana shaxtadan olsak o'laydi-ku. Ishlamaga bu Xitoydan birama shega kelgan, birinchi qo'lagi, eng arzoni shega ekan. Jizzax viloyati G'allarol tumani O'sma Tavrotini oldi. To'g'rimi? Ha, nima qilasiz siz? Men ham kelib olib ketaman-da bitta. Ha, kelib olib ketishingiz shart emas. 12 ta viloyat bo'yicha dastavkasi tekin berdi. Yo'q, e? Ey Jo'rab, day, qiziqdim-da. Juma qo'yib bejanjal o'tir, biron joyga kirib ketasanmi, qo'yasanmi? Ey Juma aka, haydash bilmaysiz-ku, jim o'tiring. Ey Jo'rab, qisib o'tir. Jo'rab, day, qiziqdim-da. Yer, qoch bitta haydasin. Akalar, yordam beringlar, ko'rmishlar, kelinglar. Tiqdi bir joyga. Ha, o'la kessa. С одной головы соседи на Xudoga shukur tushmagan bu gunohdan yo'q qilmasam, otimni boshga qo'yaman. Ay, shularni qilsam yo'qqa qo'yaveringlar. Nima qilyapsizlar? Endi men sendan qutuldim. Voy! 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 Sen bu boychani Islom akamga aytaman, gazingni beradi. Endi Shohijahon, qarang, men gapirsam u xafa bo'ladi. U mani jo'ram, tushunyapsizmi? Hech nima deyolmayman. Uni o'zaro hal qilib olinglar, qani? Bo'ldi, men o'zim hal qilaman, siz mendan xafa bo'lmasangiz bo'ldi. Men seni maynuq qilaman. Ey aka, mashinani berib qo'ymay ekansiz, yo'ldan chekka qo'yar ekansiz. Bo'ldi uka.